Assalomu alaykum, hurmatli andijonliklar. Mana Andijon pechkasi yana Andijonda. Nodirbek do'stimiz, 26 noyabr kungi narxlar. Assalomu alaykum, do'stim. Assalom. Bu jiji bolasi ekan, ajoyib. Bolasi endi bir chiroyli bitta uylarga tushadigan 100 lik turbada chiqaveraveradi. Haligi shashilishda bo'ladi-yu, kraskalarni chiroyli qilib. Ha, bu hali краска qilinmagan. Ha, краска. Agar hozir краска qilinib qolsa, nechi pul bo'ladi? Endi hozir hisobimiz 1,5 million bu yoq o'tyapti. Hisob chiqarib beramiz. Inshaalloh. Ha, bu birinchilik uchun, ha. Ha, endi birinchi. Ha, endi mana yana kichkina ekan, ha. Bitta qimillatib qo'ying, buni bitta butun deb o'ylashyapti. Mana bitta uydiki. Ha, kichkinagina. Kichkinadan bu ham bitta uyga 6 ga 4 uylar, o'tin, ko'mir, gaz yonaveradi, xudo xohlasa. Pulichi? Puli 950 mingdan beryapmiz. Kraskasi Kichkina. bilan. Kraskasi yaxshi, behijolat. O, 1 metrligichi? Bular endi o'zimiz haliginaqalar 4 ga 2 ikkilar. 1 150 000 beryapmiz. Kraskasi bilan 1 300 000 so'm. Ha, o'sha narsani so'rashadi, xudo xohlasa. Mana tumaloqlarimiz bor, 3 ga 2larimiz bor. Kraskasi bilan 1 550 000 beryapmiz. 5 kraska 14,5. Yaxshi. Endi balati bor. Uni yana ham baland chiqibdi. Balati 1,35ligi. Ularda 1 million kraskasi bilan 1 850 000. 5 kraska 1 700 siniqiga beramiz. Inshaalloh. Endi mana 3 ga 2, hamma yoq uchligi bor, qalini 5 kraska bor. 1 600 000 so'mdan beryapmiz buni. Endi mana o'choqlari bor, endi orqada qolib ketib qoldi. Olamiz. Kattani ham o'choqligi chiqibdi-da. O'choqligi 1,35ligi. Ha, zo'r. Bular ham endi hozir 18,5, kraskasi mana shu 2 million beryapmiz. Yaxshi. To'rtlik lista bo'lgan, xudo xohlasa, behijolat. Inshaalloh. Свет imiz o'chib qoldi, endi bugun dam Ha, свет o'chgani uchun hamma yoq qorong'i, do'stlar. Nodirbek do'stimiz telefonlar tagiga yozib qo'yamiz. Andijon pechkasi. Sizlarni uylar issiq tursin deb do'stimiz harakatda, xudo xohlasa. Xalq xizmatdamiz, xudo xohlasa. Kelaverasizlar. Joningiz sog' bo'lsin, rahmat.